Necha gektar bu qosh? 10 ta gektar. Rostdan shunday tug'ilganmisan yo ektirib olganmisan biron nima qilib? Ye, buni urot. Bunaqa qanday ekasan? Ya, nima bunday jun bosib ketgan hamma joyingda? Привет, привет. Qirganmisan yo Shuna- bo'lmasam yoshlikdan maktab davrida qirib yurganmisan shu chappasiga olib? Ya, bular hamma yerni qirinib yuraman. Men endi hamma yerim jun-jun. Ko'ting ham shunday junmi? Ko'ting ko'rsataymi? Ko'ting teshik ko'rinmasa kerak bu junlarchida. Ko'ting teshiklari ko'rinmasa kerak. Badan ham shunday junmi? Teshik yo'q. Voy jalla, bu qo'toqlar ham shunday junmi? Hamma joy. O'rmon. Ko'rsataymi? Ya ko'rsatgisi kelsam, endi erkak qo'tog'ini ko'rsatib turamiz, tentakmisan? To'g'ri, jin deyman man. Ya, yo, yo, ko'rsatma. Badanni ko'rsat, badanni o'zi men cho'zib olaman. Badanni shunday ochqani, badanni shunday. Badan xayr, bichuyarmi? Ha, shunday bunday ochqan mana. Ochqan. Yeba. Voy, ammasini ski. Seni oting kim, seni isming kim? Toshtemir. Jalab jungli qo'yish kerak ekanda otingni, jungli. Jungli. Onasi esa o'rmon, jungli bilan changalzor. Changalzor. Yeba. O'zbekistonliksan sen a? Yo'q, Qozog'istonlik. Ye, ha, Qozog'istonlik bir marta gaplashuvdik, esladim endi, ha, bir marta gaplashuvdik. Молодец, lekin qoyil. Qoshing bu o'rtasini o'zing kesdingmi? Yo'q, yo'q. Nima unda o'rtasida qandangda sendur bu. Qani? Ayni o'rtasida. Pizda bu. Sen Yo'q, jun ekan, u ham jun ekan. Yo. Nechinchi sinfda maktabda o'qib yurgan payting nechinchi sinfda bunday jun chiqqan? 7-sinfda soqol chiqqanmi senga? 7-sinf, ha, xo'sh chiqqan. Saqal u, saqal 4 3-klassdami, 4-klassda chiqqan. Бля, нереально jun bosibdi lekin borku. E, onasini emsin, пиздец jun bosib ketdi lekin hamma joyini borku. Dahshat jungli qo'yib ol otingni, ismingni o'zgartir. Ana shu ismingni o'zgartirsang, menimcha mana ortiqcha junlaring tushadi. Otingni o'zgartir. Junglimi, Jumongmi, Junzormi, Jungulmi, Erkak odam- nimadir o'zgartir. Jun-jun bo'lish kerak-da. Ya endi erkakda jun bo'lishi kerak, bunchalik jun bo'lishi kerak emas. Endi onasiga u qo'toq bilan tashaq ham ko'rinmasa kerak bu jungni ichida. Ko'rinadi, aka, bilasiz, 40 santimetr hammasi ko'rinadi. Ребята, лайк, друзья, лайк, лайк, лайк. Ay бля. Qoyil qoldim lekin, qoyil qoldim. Bunchalik jun нереальный bo'lishi mumkin yo mumkin emas. Ko'ryapsan-ku, realniy-ku. Молодец, молодец. Lekin ko'ting teshigini bir WhatsAppdan videoga olib tashlagani men ishonmayapman. Ishonmayapman. Jun bormi, jun yo'qmi oyoqlarida? Yo bormikan? Oyoqlaringni ko'rsatchi, oyog'ingni ko'rsatchi. Долбоёб bo'lsam, shu yoqqa долбоёб emasman-da, ko'zim teshigi bir. Ya, oyog'ingni ko'rsatchi, oyog'ingda ham bormi shunday? Billah, oyog'imda hammasi yun bilan, yo'bbana bro. Qara. Duvayman. Qoyil lekin onasini sizga. Qoyil lekin. Boki bitta burningdan chiqmagan ekanda jun. Qolgan hamma joyingda jun bor ekanda. Erkak jun bo'lish kerak. Junglizor ekanda, junglizor ekansanda, junglizor. Qani, ha, конечно, erkakman u, erkak jun-jun bo'lish kerak. Qilamiz, junsang, guring qilamiz. Men ketdi bir batil mattashayotgan soat 10 bo'ldi, bir qattiqlar chiqqandir. Kim bilan Давай, o'ynaysan? junsang. Qoyil.